Tobiinlar hayotidan qissalar. 5-chi qism. Abdulloh ibn Alm. Abdulloh ibn Avn qani? U bugun birga o'tiramiz degandi-ku. Ertalab bomdodda ko'rgandim. Menimcha hali ham masjidda bo'lsa kerak. Masjiddaligi aniq. Har kuni bomdoddan keyin zikr qilib o'tiradi-ku. Quyosh chiqqandan keyin zuhoni o'qib, so'ng chiqadi. Ana, Abdullohni o'zi ham kelib qoldi. Assalomu alaykum. Siz Abdulloh ibn Avnmisiz? Ha. Menman. Siz yomon odam ekansiz. Musulmonlarni yomon ko'rarkansiz, yana musulmonman der ekansiz. Meni? Astag'firulloh. Nimalar deyapsiz, birodar? Iya, bu qanaqasi? Bu odam Abdullohga nega yopishib oldi o'zi? Bilmasam, Abdulloh bilan nimanidir bahslashyapti. Yuringlar-chi, nima gapligini bilaylik. Ana, tan oldingiz. Ko'rdingizmi, gapim rostmikan? Siz rosa yomon odam ekansiz. Kimsan, Abdulloh ibn Avnday odamga bunaqa ohangda gapiryapsan? Kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi? Bu nusxani menga qo'yib beringlar. Adabini berib qo'yaman. Hey, to'xtanglar. Qo'rqmang, birodar. Sizga hech kim tegmaydi. Xotirjam bo'ling. Abdulloh, bu qanaqasi? Kelib-kelib, sizday odamga shunaqa deydimi bu yaramas? Yo, ataylab jahlingizni chiqarmoqchi bo'lyaptimi? Ja, g'alati muomala qildi-ku. To'g'ri, jahlimni chiqarmoqchi bo'ldi. Endi meni javobimni eshitinglar. Barakalloh, birodar. Qilar ishni qilib qo'yib, o'zini odobli qilib ko'rsatishini qaranglar. Abdulloh ibn Avn nima qildilar o'zi? Bu odamdan hech qachon yomonlik chiqmagan og'ayni. Bu odamni rosa ko'p do'konlari bor ekan, lekin birortasini musulmonlarga ijaraga bermas ekan. Ana, o'zi tan oldi. Do'konlarini faqat boshqa dindagilarga berar ekan. Ha, to'g'ri. Bu yigit to'g'ri aytyapti. Nega musulmon birodaringizga emas, qayoqdagi g'ayridinga berasiz taqsir? Shoshilmang, birodar. Negaligini aytaymi? Chunki musulmon birodarimga azor bergim kelmaydi. Shuning uchun ularga ijaraga bermayman. Azor bergim kelmaydi? Bu nima deganingiz? Do'konni musulmon odamga bersam, har oyni boshida ijara pulini berish kerakmi? O'sha to'lov kuni kelganda yonida o'sha pul bo'lmay qolishi ham mumkinmi? Keyin nima bo'ladi? Meni ko'rib xijolat bo'ladi. Ko'ngli o'ksiydi. To'lashga puli yo'qligidan eziladi. Men esa musulmon birodarimni xijolat bo'lishiga, qo'rqishiga sabab bo'lishni istamayman. Gaplarimni endi tushundingizmi? Ha, ha, endi tushundim, hazrat. Mana buni taqvo desa bo'ladi. Qoyil hazrat, meni kechiring. Ahmoqlik qilib qo'yibman. Odobsizlik qilibman, meni kechiring. Yo'q, birodar. Siz meni kechiring. Chunki do'stlarim sizni qo'rqitib yuborishdi. Bu meni aybim. Yashavor. Har doimgiday ibn Avn hammani qoyil qoldirdi. Shuning uchun ham bu kishini hurmat qilamiz-da. Alloh rozi bo'lsin undan. Aylanib kelib, biz aybdor bo'lib qoldik-ku, ha? Meni kechiringlar. Hazrat Abdulloh ibn Avnga beodoblik qilibman. Sizlardan ham uzr so'rayman. U zotni hurmat qiladigan sizlardek do'stlari bor ekan, qoyil. Hazrat Abdulloh ibn Avn qayerdalar? Menman, o'g'lim. Nima ishing bor edi? Haligi otam 3 oy oldin sizdan ijaraga do'kon olgandilar. Ha, olgan edi, esimda. Nima bo'ldi? Biror muammo bo'ldimi? Yo'q, hazrat, hammasi joyida. Lekin otam bu oy ijarani to'la olmay qoldilar. Shunga biroz muhlat bersinlar deb iltimos qilyaptilar. Maylimi, hazrat, muhlat berasizmi? Mayli, bolajonim. Otangga borib ayt. Qachon imkoni bo'lsa, o'shanda to'layversin. Keyingi oy bilan qo'shib to'lasa ham mayli. Rahmat, hazrat. Ming rahmat sizga. Mana, endi hammasi tushunarli bo'ldi. Abdulloh do'stimiz do'konlarini g'ayridinlarga ijaraga berib, ularga ham chiroyli muomala qiladilar. Qarabsizki, ular musulmonlarni yaxshi ko'rib qoladi. Natijada dinimizga ham muhabbat paydo bo'ladi. Ha, tushundim, subhanalloh. Abdulloh ibn Avndek go'zal xulqli do'stingiz bor ekan. Bu ham sizlar uchun ulkan baxt.
Abdulloh ibn Avn ana shunday inson edilar. U zot g'azablarini jilovlay olardilar. Birovlar har qancha nohaqlik qilsa ham, u zotning biror marta nobob so'z aytganini hech kim eshitmagan. U zot Alloh taoloning g'azabini yutadiganlar odamlarni af qiladiganlar degan oyatiga amal qilib, doimo muloyim muomala qilar edilar. Alhamdulillah. İnşallah bu bug'doy bizga bu yilga yetadi. Qarashib yuborganing uchun rahmat, birodar. Iya, biz xizmatkoringizmiz-ku, hojam. Yo'q, birodar. Sizlar xizmatkor emassiz. Sizlar men bir o'zim qila olmaydigan ishlarda menga qarashib, halol rizq topib yurgan insonlarsiz. Suv olib kelib turgan bola qani? Hali ham kelmadimi? Tinchlikmi-kan? Unga biror gap bo'ldimi-kan? Yo'q, bolaga hech narsa bo'lmabdi. Lekin suv tashiydigan tuyasiga nimadir bo'libdi deyishyapti. Tinchlikmi bolam? Sendan rosa xavotir oldik. Tinchlikmi? Nima gap? Tuyaga nima qildi? La havla va la quvvata illa billah. Nima bo'ldi? Gapirsang-chi. Yo'lda birdan to'xtab qoldi. Men kechikib qolmayin deb uni tayoq bilan urgan edim. Tayoq qo'limdan chiqib ketib ko'ziga tegdi. Ataylab qilganim yo'q, hazrat. Urmoqchi bo'lgan edim, birdan qo'limdan chiqib ketdi. Meni kechiring. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Mayli o'g'lim. Boraver, men seni kechirdim. Eshityapsanmi? Boraver, men seni kechirdim deyapman. O'zi kelguningcha yo'l bo'yi rosa qo'rqib kelgandirsan. Qo'rqma. Bemalol boraver, bolam. Men sendan xafa emasman. Rahmat, hazrat. Alloh sizga barokat bersin. Alloh sizni mukofotlasin. Bizni bunga hidoyat qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. Alloh o'zi bizni hidoyat qilmasa, o'zimiz hidoyat topa olmas edik. Yuringlar. Mana bularni uyga olib kirishib yuboringlar. Bu ishlar endi uchalamizni zimmamizga qoldi. Kela qol, Abdulloh. Ovqat pishdi, o'g'lim. Hozir, onajon. Hozir boraman. Ya Alloh, nima qilib qo'ydim? Ovozim onamning ovozidan ko'tarilib ketdimi? Men gunohga botdim. Astag'firulloh. Hozirroq kafora to'lashim kerak. To'xtang. Qopni uyga olib kirmanglar. Uni olib ketavering. Olib ketavering? Qayoqqa olib ketay? Xohlagan joyingizga. Bu sizga mendan hadya bo'la qolsin. Ovozim onamning ovozidan ko'tarilib ketdi. Shu gunohim uchun kafforat bo'lsin deyman. Abdulloh ibn Avnni mazasi yo'q ekanmi? Nima qilibdi unga? Bilmasam. Butun boshli Basrada hech kim bilmayapti qanaqa kasalligini. Yomon kasal bo'lsa bormay qo'ya qolamizmi? Iya, Abdulloh ibn Avn degan inson kasal bo'lganini bilib turib, ko'rgani bormaymizmi? Shuncha yillik do'stligimiz qayoqda qoladi unda? Bu odamning qadr-qimmati esimizdan chiqdimi? Yo'q, yo'q. Nega esdan chiqadi? U kishi haqida Said ibn Amr nima degani esimga tushib ketdi. Nima degan edi? Kufada ham, Basrada ham Abdulloh ibn Avndek odam ko'rmadim degandilar. Ya, ana, o'zlari kelyaptilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakotuh. Yaxshi bo'lib qoldingizmi, Abdulloh? Alhamdulillah, birodarlar. Ancha yaxshiman. Allohning fazli ila. Sizni biroz betob deb eshitdik. Nima kasal bo'ldingiz o'zi? Ha, biroz betob bo'ldim. Lekin Allohga beadad shukrlar bo'lsin. Shikoyat qilmayman. Allohning qazosiga rozi bo'lmasdan shikoyat qilamanmi?
Sog'lik ham, kasallik ham xuddi boylik yoki kambag'allik kabi ne'mat-ku. Bir odam Allohdan boylik so'rasa-yu, Alloh unga boylikni bersa, rozi bo'lib, bermasa rozi bo'lmaydimi? Mo'min odam bunday qilmaydi. Nafsi tilagan narsa bo'lmay qolgani uchun Allohning qadariga norozilik bo'lib qoladi-ku. Banda o'zi uchun nima xayrli ekanini bilmaydi. Ehtimol Alloh unga bergan boylik uning uchun halokatdir. G'aybni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Alloh menga yozgan qadariga roziman. Kasal deb eshitib, xavotir olgan edik. Endi xotirjam bo'ldik. Uzr, bezovta qilib qo'ydik. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Ziyoratingizni tarozining yaxshilik pallasidagi amallardan qilsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Har qanday holatimda Allohga hamd bo'lsin. Alhamdulillah. Allohga hamd bo'lsin. Subhanalloh. Abdulloh ibn Avnni ko'rgan odam kasal demaydi. Abdulloh ibn Avn nihoyatda sabrli inson. Buni bilmaganimda u kishini men ham kasal deb o'ylamagan bo'lardim. Mayli, borib boshqalarni ham xotirjam qilaylik. Ha, ketdik. Abdulloh ibn Avnni ko'rishga bormaganlarga aytamiz. Borib ko'rib kelinglar deymiz. Biz-ku u kishidan ko'p foyda oldik. Endi boshqalar ham foydalanib qolsin. Abdulloh ibn Avn islomiy axloqlarga amal qilishda va ularni hayotga tatbiq etishda barcha musulmonlarga namuna bo'ldi. U doim roza tutar, ko'p namoz o'qir, doim Qur'on tilovati bilan mashg'ul edi. G'azabi kelsa ham o'zini bosar, hatto uni ataylab xafa qilgan odamlarni ham kechirib yuborar edi. Alloh bergan sinovlarni go'zal sabr bilan qarshi olar edi. Butun umr, hatto yolg'izlanib qolganida ham Robbimiz Allohga hamdlar bo'lsin der edi. Abdulloh ibn Avn umrining so'ngida Hijriy 151-yil Rajab oyida vafot etdi. Ammo shuncha vaqt betob bo'lib yotgan bo'lsa ham, biror marta shikoyat qilganini hech kim ko'rmagan. Alloh u zotni o'z rahmatiga olsin. 5-qism tugadi. Film islom.uz sayti buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Ijodiy guruh rahbari Qasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Ahror Yahyoyev. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolari tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Mahmud Ismoilov, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Oybek Tohirov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Mahliyo Xalilova, Zulfiya Begmatova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazar. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaydov. Rejissyor assistenti Muhammad Sodiq Akrom. Video muhandis Bekjon Mahmud.